Keyin nega 10 mingga Ertalab ishlatdim? Kech payt keladi. Davlat ishlar. Man mahallani odami, choyxona bor, boshqa uy chog'lar. Choyxona o'zimizni yonimizda. Тупик ni oldida. Sig'may qolibdi-yu burguntlar. Burguntlar sig'may qolibdi-yu, брат lar. Hamma burgunt qidirib yurgan paytda mana bitta qarang burguntlarni ko'pligini. Eng qizig'i, bularni hammasini egasi bor, akalar. Mana bularni qarang. Hammasini, ha, qarang, u yashib yorilib ketadi-yu, hozir yashi. Nechta tug'gan bu? Real Fetni qarang, hammasini bir xil katta qilishini. Real Fetdan yomonlab yurganlar bor. Bilaman men o'zim. Borib so'ragan ekan, boshqa yem sotadigan odamlar Real Fetni yomonlayapti. Yomonlama, manda yo'q deb qo'y, bo'ldi. Мужик hayotda erkak bo'lib yashayverish kerak, bo'ldi. Mandan ham so'rashadi ming xil yem. Yo'q, unaqa sotmayman, manda yo'q deyman. O'sha yerda 30 yil yashab, shu yerda mahallada ishlab. Erkak bo'lib yashash ham oson emas u. Mana qarang. Vijir vijir u. Vijir vijir u burgut. Sana boqyapsizlarmi uyda? Bizada zotli. Qanaqa? Paxta bolalar yonida. Xorazm aytayotgan. Katta bo'lmaydi. Dekorativ. Kam yeydi, kam ichadi, kam suv ichadi. Брат, bosib yotibdilar. Quyonchilikni. Go'sht olmaydi. Rezervat taniysizmi? Premium ham, universal ham yeydi.